Toshkent viloyatining Yuqoričirchiq tumanida 27800 nafarga yaqin yoshlar mavjud bo'lib, ularning 1483 nafari temir daftarga kiritilgan edi. Ko'rilgan chora-tadbirlar natijasida yoshlarning ijtimoiy-iqtisodiy holati yaxshilanib, daftardan chiqarildi. Mavzuni boshqa tafsilotlari ayni lavhamizda. Xalqimizda azaldan bug'doy rizq-ro'z manbai. Albatta, o'zbek oilasini bug'doysiz, nonsiz tasavvur etish juda qiyin. Biz ayni damda Yuqoričirchiq tumanidagi dala maydonda turibmiz. Bu yerda tuman mas'ullari tomonidan yana bir xayrli tashabbusga qo'l urildi. Mana siz ko'rib turgan 10 gektar maydondagi g'alla hosili tumandagi 40 nafar nogironligi bo'lgan va ijtimoiy himoyaga muhtoj yoshlarga ajratib berilyapti va ayni damda hosilni yig'ishtirish ishlari olib borilyapti. Albatta, yurtdoshlarimizning farovonligi, oilalardagi kam ko'stini butlashga qaratilgan mana shu tashabbusdan birinchi navbatda ularning o'zlari juda xursand. Yuqoričirchiq tumani Chirchiq mahallasida yashaydigan Diyor Sayfulin 20 yoshda. Uning mehnat qilish imkoniyati cheklangani inobatga olinib, yil boshida mutasaddilar ko'magi bilan Diyor uchun ham 25 sotix yer maydoniga bug'doy ekilgandi. Diyor va otasi Botir Sayfulin ayni o'rim uchun yetilgan g'alla maydoniga qarab, nimagadir mehnat va harakat qilinsa, barakasini ham ko'rish mumkinligiga o'zlari ham amin bo'lishdi. Har qaysi millatda ham non juda aziz. Usiz dasturxonimizni tasavvur etib bo'larmidi, deydi qiziga ajratilgan g'alla hosili yig'imiga kelgan ifkina yevdakeya. Yili boshida bizga yer berdi 25 sotlikdan. Donaga xudoyini olamiz, xudo xolasi yil oxirigacha yetadi. Qancha hosil olish mo'ljallayapsiz? 1 tonna. Mana shu xayrli tashabbusning boshida turgan hammasiga rahmat. U menga invalid второй группы ребёнок. Ikkinchi guruh nogironi bo'lgan bolam bor. Bizga 25 sotix yer berishdi. Bug'doyni ekish, uni parvarishlash, hattoki hosilni uyimizga olib borishgacha bizga yaqindan yordam berishayapti. Bolalarimizga qaratilayotgan e'tibor uchun avvalo prezidentimizga, barcha mas'ullarga o'zimning chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Bu bug'doy oilamizga ham oziq-ovqat, ham moddiy ko'mak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, mana bug'doy dalasidamiz. Bizani yoshlar daftarimizda 83 nafar shu ijtimoiy muammosi borlarimiz bor. Ulardan 40 nafari shu nogironligi mavjud bo'lgan, mehnatga layoqatsiz yoshlarimizga shu bug'doydan yer berdik. Rejamiz bo'yicha taxminan 1 tonnaga yaqin mahsulot, ya'ni shu bug'doyimiz ularni xonadoniga yetib boradi. Bo'layotgan jarayondan yoshlarimiz ham xursand, ularning ota-onalari xursand. Ularni biz avvalambor bug'doyni ekilganidan keyin hammasini dalaga yig'ib, mana mana shu yer sizniki. Bug'doyni olamiz deb barcha yoshlarni chaqirib ko'rsatib berdik. Har bitta daftardagi yoshlar uchun jamg'armalar tashkil qilingan. Har bitta jamg'armamizda hozir 1 milliarddan pulimiz bor. Ya'ni u saxovat bo'lsin, temir daftardagi yoshlarga, ayollar daftardagi ayollarga 1 milliarddan pul bor. Shunchalik yoshlarga e'tibor. Bu oldin hech qachon bo'lmagan bunaqa narsa. Yoshlar daftariga kiritilgan nogironligi bo'lgan fuqarolarning aksariyati mehnatga layoqatsiz ekanligi hisobga olinib, bug'doyni o'rish, uni qoplash va xonadonlarga yetkazishgacha bo'lgan barcha jarayonlarda tuman hokimligi mas'ullari, ko'ngilli yoshlar tomonidan yurtdoshlarimizga amaliy yordam ko'rsatildi. O'zbek oilasi uchun non shu darajada azizki, bizlarga mana bug'doy tarqatilyapti. Bularga mendan men rahmat deyman. Bizlarga shunchalik darajada yaxshilik qilib, uyimizgacha olib borib berishyaptimi? Men rahmat deyman. 3 nafar farzandim bor. Mana shu farzandlarimni xudo xolasi davlatimizga foydasi yetadigan shaxs qilib tarbiyalamoqchiman. G'alla hosilini qabul qilib olayotgan qaysi oila vakili bilan suhbatlashmang. Qilinayotgan ishlardan chin qalbdan baxtiyorligini sezish qiyin emas. Bizga g'alla ekib, g'alla o'rimlarini uylarimizgacha olib kelib berishyapti. Mana rahmat, hammasiga rahmat. Mana shu g'allani endi biz 1 yil davomida ro'zg'orimizga ishlatamiz. Meni qizim Yo'ldosh va Sitora. Mana shu bolalikdan nogiron. Yoshlar daftariga kiritilib 25 sotik yer berishdi. Ana o'shani ekib nima qilib bizga mana o'rib olib kelib berishdi. Shunchalik yordam berdi bizga. To'g'risi ishonmagandim. Shunchalik olib kelib ana xalqni o'ylab. Bunday tashabbus avvalo prezidentimizga rahmat. Mamlakatni ana fuqarosi bo'lganimdan to'g'risini aytsam xursandman. Birgina ko'ngilni shod qilish juda katta savobli ish. Yuqoričirchiq tumanida odamlarni hayotdan rozi qilish yo'lida yer ajratish ishlarini kelgusida ham tizimli ravishda olib borish rejalashtirilgan.